بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün كوب نرسيه أيد اللي كرتوشن زجت وركي لاده. أساسي موضوع يقند من كين جهان غرات جانف يلدسمان وانا بر دینشناس استاد داملا بزن قطع تنگ کرده. یعنی من حاضر جهانی از جهان که گپ رالگن گپ یا که یولسمان و گپ رالگن گپ که من جواب بیم من اونی جهانی از جهان تو اوزلریم جواب بیرد تره. اونه اوزلر جواب بیش از من منی اتالگن تنگ لرگه من اوزم چون جواب بیم من. Yurtimizdan chiqqan Abu Muhid An-Nasafiy degan hadis shunos muhaddis, dunyoda tafsir kitoblari bor degan Nasafiy degan ulug' olim bor, Qashqadaryodan chiqqan. Shuni tahallusini berib, videolarga kirib, yalang'och holatda sochini, soqolini sariqqa bo'yab, ashula aytayapti. Ashula aytayapti. Uni oti Nasafiy emas. Uni oti umuman boshqa, lekin tahallus Nasafiy. Voy, o'sha shu biznes vakillari, xonandalar, artistlar, masxaravozlar, masxaravoz bular. Bular hamma zamonda podshohni oldida yuradigan masxaravoz lo'ttivozlar bo'lgan. Bular dunyoda ham, oxiratda ham guvohligiga qabul qilinmagan odamlar. Chunki bular fosiqlar. Fosiq gunohini odamlarga oshkora etib yuradigan fosiqlar. Alloh taolo bularni dunyoda ham, oxiratda ham guvohligini qabul qilmaydi. Yana bu qanaqadir domlaga atf etmas. Bu prosta qanaqa tushunsalaring o'zlaring tushuninglar. Ya'ni u yerda meni bu o'zini ismi o'zi boshqacha, lekin Qashqadaryodan chiqqan Abu Muin An-Nasafiy degan bir dinshunos, hadisshunos olimni ismini qo'yib olgan deganlar. Ki mash gaplaridan keyin hamma menga ismini o'zgartir. Sen birovda ismini qo'yib olgansan, o'zingning ismini qo'ygan deb yozgansizlar. Endi qaranglar. Birinchi sizlarga savol. Menga mana shunday yozyapti, o'sha ismini o'zgartir deb yozayotganlarga savol. Nasafiy nima degani? Nasafiy. Nasafiy degani bu qarshilik degan ma'noni bildiradi. Nasaf hozir qarshi, hozirgi qarshi shahri oldin qadimda Nasaf shahri bo'lgan. Ya'ni kishini birinchidan Nasafiy ismi emas, bilib qo'yinglar, menga ismini o'zgartir, ismini nima birovni ismini qo'yib olgansan deganlarga u kishini ismi emas bu. O'sha domlalar gapirganlardan keyin sizlar shunaqa deyapsizlar, men bilaman. Men sizlarga bir 4-ta 5-ta misol keltirishim mumkin. Men biladiganlarim Najmiddin Nasafiy, Aziziddin Nasafiy, Saida Nasafiy degan insonlar o'tgan ajoyib Qashqadaryodan. Bu Nasafiy degani ularni ham ismi emas, Abu Muin An-Nasafiyni ham ismi emas bu. Bu tahallus. Bu ya'ni bular Qarshida tug'ilganligi uchun bular Qarshi Nasafiy, Qarshilik degan ma'noni bildiradi. Endi domlalar menga tanqid qilganlar Nasafiy deb o'sha Abu Muin An-Nasafiyni ismini qo'yib olib, yalang'och chiqib chiqqan holda qo'shiq aytayotibdi deganlar. Yo'q. Agar men odamlar ham shunaqa deb yozishyapti menga. Agar men o'zimni ismim bilan agar chiqqanimda, masalan, o'zimni ismim bu fakt, o'zimni ismim bu Allohning ismi. Hozir men nimaligini aytmayman, lekin o'zimni ismi Allohning ismi, lekin Allohning ismini ismi bilan, ya'ni o'sha o'zimni ismim bilan chiqib men qo'shiq aytganimda balki menga hech kim ismini nimadir qilgin demagan bo'ladi. Bu qaranglar, bu yerda o'zi katta xato ketyapti. Xato emasmi? Birovni ismini deb, misol uchun qaranglar. Nasaf futbol klubini hamma biladi, menimcha O'zbekistonda futboldan ozgina xabari bor odam ham Nasaf futbol klubini biladi. Bu Qarshini futbol klubi.
bular ham bo'lmasa o'sha Abu Mo'in an-Nasafiyni taxallus ismini olib olishganmi? Yo'q, Nasaf degani qarshi shahri, qarshi hozirgi qarshi shahri, oldin qadimda tarixda Nasaf shahri bo'lgan. Nasaf shahri. Nasaf manimcha hammaga tushunarli bo'ldi ism. Endi avratga kelamiz. Avratga keladigan bo'lsak, manga hamma dindan chalam chalamullalar deymizmi endi, Instagramda yozishyapti manga kommentariyada. Sen avratingni yop, qanaqa musulmonsan, qanaqasan, bunaqa deb shaytonsan deb har xil haqoratomuz gaplar bilan yozishyapti. Mayli, xudo insof bersin deyman. Faqat bu sizlarga tushunarli bo'lishi uchun men keltirib o'taman. Erkak kishini avrati, erkak kishini avrati. Men Qur'onni aytayapman. Hech kim kimdandir eshitib olib yoki kimdandir noto'g'ri joylardan emas. Men Qur'ondan ko'rib aytayapman. Noto'g'ri bo'lsa, o'zlaring ham isboti bilan o'zlaring ham Qur'onni o'qinglar. Erkak kishining avrati kindigi ostidan tiza ostigacha, ya'ni tiza ham ko'rinmaslik kerak degan ma'noda. Ya'ni qayer nazarga tutilayotganini o'zlaring tushundilaring. Erkak kishining avrati deb yozilgan. Endi menga topib beringlar. Men qayerda avratimni ochib chiqdim. Vot. Keyin menimcha bu yerda avrat haqida boshqa narsa gapirmasam ham o'zlaring tushundilaring. Men hech qanaqa avratim, yalang'och chiqding degan erkak kishining avrati yopiqmi, u yalang'och hisoblanmaydi. Keyin yana nima yotamiz? Keyin Brektara yozyapti menga. Sen nima shuncha ota-onangga so'kish eshitiryapti, so'kish eshitib g'ururingga tegmaydimi degan gaplar bo'lyapti. Ota-onangni so'kishyapti deyapsizlar. Bu biz hammamiz qayerdan kelganmiz? Hammamiz otamiz kim? Hammamizda onamiz kim? Hammamizda otamiz Odam Ato, onamiz Momo Havo. Bu biz butun hammamiz. Mana shu meni so'kayotganlar ham, meni so'kayotganlar hech qanaqa qilmayman. Faqat Xudodan insof so'rayman, ishini omadini bersin deyman. Meni so'kayotgan hamma bir-birimiz, ey odamlar, sal aqllaringni ozgina ishlatib ko'ringlar. Biz hammamiz bir-birimizga aka-uka, opa-singilmiz. So'kayapsizlar, bu o'zlaringni onalaring yoki o'zlaringni ukalaringni, bir agar mana katta bo'lsalaring, o'zlaringni akalaring yoki o'zlaringni do'stlaringni so'kayapsizlar. Bo'ldi, boshqa gap yo'q bu yerda. Odamlar sal bir-birimizni hurmat qilishni o'rganaylik. To'g'ri, beayb parvardigor. Mani ham men o'zimni xur o'tirib olib hozir oqlayotganim yo'q. Mani ham ayblarim bordir. Beayb parvardigor, Allohni o'zi kechirsin bilmasdan qilayotgan gunohlarimizni. Lekin men sizlarni ayblaringni bunaqa haqoratomuz qilib sizlarga yozib yoki nimadir qilmayapmanmi? Sizlardan ham iltimos qilib so'rab qolaman. Mani xatoyim bo'lsa, xo'p, chiroyli tushuntiringlar menga. Xo'p, chiroyli tushuntirishga harakat qilaylik bir-birimizga hamma ayblarimizni yoki nimalarimizni. Menimcha hamma narsa tushunarli bo'ldi. Mani asosiy maqsadim O'zbekiston estradasini, men o'zim kasbim o'sha san'at bo'lgani uchun O'zbekiston estradasini butun dunyodagi birinchi o'riniga faqat chiqarish mening maqsadim. Bo'ldi, boshqa hech qanaqa maqsad yo'q. Sizlar yurtimizda o'zbeklarni sharmanda qilyapsan, o'zbeklarni sharmanda qilyapsan deb yozyapsizlar. Yo'q, o'zlaring o'ylab ko'ringlarchi, kim qaysi eng ahmoq odam ham o'zimni yurtimni sharmanda qilay deb harakat qiladi, maqsad qiladi. O'zlaringiz xulosa chiqarasizlar gaplarimdan degan umiddaman. Sog' bo'linglar. Hammaga sog' salomatlik. Kun musliman va kafa ka bayna nasi fakhra kun musliman va kafa ka inda Allahi dhukhra wa ruwayul qur'ani jalla Allahu ma asma'u kun musliman masda بحف الأرض واغتف في السماء واروي القرآن جل الله ما أسمى هداكم مسلما مصدع بحف الأرض واغتف في السماء كن مسلما
musliman wa kafaka bayna an-nasi fakhra kun musliman wa kafaka 'inda Allahi dhukra kun musliman.